Farzandlar siz bilan bizni vujudimizni davomi. Biz o'lib go'rga borib yotganimizdan keyin bolalar bizga savob jo'natadigan solih inson bo'ladimi yoki boshqa bo'ladimi? Yo padaringga la'nat deb turib bizga la'nat olib beradiganlardan bo'ladimi? Bizga kerak bu narsa. Qaytarib aytamiz. 5 mahal namoz o'qishlik uchun ozgina sabr kerak. Bir oy Ramazon ro'za tutishlik uchun ozgina sabr kerak, chunki bir oyda tugaydi-da. Haj uchun 3 kun amal. 3 kun sabr qilsangiz, ehromdan chiqasiz, oddiy yuraverasiz. Ammo bola tarbiyasi, birodarlar, juda ham uzoq vaqt talab qiladi. 15 yil, 20 yil ketadi tarbiya qilishlikka bolani. Lekin agar mana shu ishni uddasidan o'tsangiz, bilasizmi, mevasi qanaqa shirin bo'ladi. Bola 15 ga kirdi, 20 ga kirdi, bo'ldi, ishdan qutuldingiz, dunyo ishidan. Otam jannatim eshigi, onam jannatim eshigi, bo'ladi, men ehtiyot qilishligim kerak. Dada, siz ishlamay o'tiring, mana men o'zim topib kelib, hamyoda qilaman deydi. Endi bunaqa